Abi dersimize de devam ettiğimize. Bugün 15. maruza. Transformatorlarning rejimleri, dinlemeleri ve ularının energetikası hakkında yapacağımız. Otgan ders bize transformatorlar bilen tanış çıkandık. Ularının asosiy tavsiflerini, asosan teknik tavsiflerini kurup çıkardık. Yani bugün fizik, matematik tavsiflerini kurup çıkardık. Bunun için bize transformatorning ishlash rejimlarini ko'rib chiqishimiz kerak. Qanaqa rejimlari bor? Transformatorning asosiy tenglamalari va almashtirish sxemalarini ko'rib chiqishimiz kerak. Ya'ni shu darsimizni belgilangan vaqtga mo'ljallangan materiallar bilan tanishib, savol-javobli o'tishimiz kerak. O'tgan dars bizda transformatorlar haqida batafsil ko'rib chiqdik. Keyingi darslarimizda yana maxsus transformatorlarni ko'rib chiqamiz. Temiryo'l avtomatik telemexanik tizimlarida qo'llanilgan transformatorlarni ko'rib chiqamiz. Transformatorlarni ishlash rejimini, ularning barqarorligini ta'minlash uchun, ularning xizmat ko'rsatish doirasini kengaytirish uchun, transformatorni ishonchliligini oshirish uchun ularni ishlash rejimlarini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu rejimlar transformatorni asosiy parametrlarni ochib beradi. Ishlab chiqarishda ham xuddi shu tavsiflarga asoslangan holatda nima qilinadi? Transformatorlar rejimlari orqali, masalan, ularni ishlash holatlarini ham belgilash va aniqlash mumkin bo'ladi. Transformator rejimlardan biri salt yurish rejimi deb ataladi. Salt yurish degani bu transformatorning ikkinchi ikkilamchi cho'lg'ani uzilgan holatda ish rejimi tushuniladi. Bunda I nuqta 0 toki, ya'ni bu yerda har bir berilayotgan parametr tepasiga nuqta qo'yilgan bo'lsa, uni nazariy jihatdan amplituda, faza va chastota o'zgartirgichlari bir me'yorda degan holatda shuncha hosil qilinadi, o'shaning uchun nuqta qo'yiladi. Biz hozir paytda o'sha bir me'yoriy yoki haqiqiy transformatorni ishlash rejimini ko'rib chiqqanmiz. O'shaning uchun bularga qo'yiladigan parametrlarda ba'zi bir kattaliklar uchun nuqta qo'yiladi. Demak, transformatorda birinchi cho'lg'amidan beriladigan I0, ikkinchi cho'lg'amida I2 toki 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu 15.1 rasmda bir fazali transformatorning salt yurish rejimi sxemasi keltirilgan. Biza bir fazali transformator ko'rib chiqamiz, sababi uni tuzilishi konstruksiyasi bo'yicha, demak, bosh 3 fazali transformatorlarda sodda bo'lgani uchun va ularga bog'liq bo'lgan tenglamalar va ifodalar oson bo'lishi uchun bizga bir fazali transformator tushuntirish oson bo'lishi uchun bir fazali transformatorni ko'rib chiqamiz. Xo'p, ushbu holatda birlamchi cho'lg'amdan oqib o'tayotgan I0 toki birlamchi cho'lg'amning magnit maydonini hosil qiladi. Uni bir qismi, ya'ni F0 magnit oqimi po'lat magnit o'tkazgichda tutashadi hamda birlamchi shuningdek ikkilamchi cho'lg'amlar bilan ilashadi. Ya'ni birlamchi va ikkilamchi cho'lg'amlar o'zini magnit maydoni hosil bo'ladi. Endi hozirgi ko'rib turganingizda salt yurishida ikkilamchi cho'lg'amga hech qanday yuklama ulanmaganligi uchun buni tushunchasida ham nima deyiladi? Demak, salt yurish deyiladi. Salt yurish. Buni rus tilida xolostoy xod deyiladi. Yuklama transformatori yuklamasiga, masalan, ikkinchi o'ramiga yuklama ulanmasa ham transformatorda hosil bo'ladigan fizikaviy jarayonlar davom etaveradi. Biza salt yurish holatini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Avvalo, chunki transformator asosiy rejimlardan biri, bu ishga tushirishdan oldin transformatorni tekshirib olishimiz kerak. Ularni maxsus stendlarda ham o'lchab tekshirib olinadi.
Demek işlep çıkarıyor ki hemen transformatörler bana maşı rejimi hitap eden ödüş gereği böyle. Demek şu rejimlerini kurup çıkarmış. Bu yerde birlamçı çolganının ikinci kısmı yani bana da bu adı magnet maydon F sigma 1 deydi. Bana hazır keyingi resimde kurup çıkarmış. Hamda bana F sigma 1 magnet maydon hasıl bulanı. Bu uzunluk çolgamın etrafı da tutuşadı. Bu birlamchi çolgamın saçılış akımı deb ataladi. Demek her bir çolgamın uzunluğu hem hususi magnet maydana hasıl buluşunu görüşümüze mümkün. Magnet maydan F0 ve F sigma 1, yani mesela magnet maydan, uzunluğu oranlarda etrafı da hasıl bulurken, birlamchi cho'lg'amdan mos ravishda EU'ga YB hosil bo'ladi. Va bu cho'lg'am uchun Y sigma 1 deb ataladi. Birlamchi cho'lg'amning asosiy oqimi bu F0. Demak, po'latga ta'sir ko'rsatilayotgan magnet oqim umumiy F0 magnet oqimini hosil qiladi. Bu ikki cho'lg'amni İçiden soat silkeleri boylar magnet maydan akıb ötüşü tasvirlenir. Hop şunu da bu akım o sebeple EU'ke Y1 umumi halette tok I0 ve doğru proporsiyonel ularga nisbeten doğru proporsiyonel bu mi? Shuning uchun EU'ga Y1 odatda bevosita magnet oqimi orqali ifoda etiladi. Bu yerda Y1 4,144 chastotaga cho'lg'amlar o'ramiga va umumiy F0 magnet maydon ko'paytmasiga egaligi ko'rsatilgan. Ya'ni bu yerda F0 ni bizga oqimni amplituda qiymati deb olamiz. Transformatordagi EU'ga tenglamalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi biz izohlab oldik. Demak, hosil bo'ladigan odatiy holatdagi ikki o'zak uchun elektr yurituvchi kuch Y1 ushbu ifoda bilan izohlanadi. Transformatorni birlamchi cho'lg'amida o'zgaruvchan tok berilganda uni o'ziga o'zida hosil bo'ladigan magnet oqimi ham sinusoidal shaklda o'zgaruvchan bo'lib hosil bo'ladi. Endi faraz qilaylik, F masalan oqimning maksimal qiymati, mana mana shu masalan F maksimal deylik. Shunda tarmoqdagi chastotasi o'zgaruvchan oqim uchun bitta davr vaqti T hisoblanadi. Hozir bu yerda keltirilmagan ekan. T nimaga bog'liq bo'ladi? 1 taqsim chastotaga, ya'ni 1 taqsim F ga teng bo'ladi. Bu sekundda o'lchanadi. Demak, 1 sekundda nechta chastotalar? Magnet oqimi davr ichida 0 dan maksimal qiymatgacha sinusoidal tarzda o'zgarish kuzatiladi. Bu yerda davr uchun vaqt 1 taqsim 4 ko'paytiruv, o'sha 4 butun bu koeffitsient keltirilgan 1 taqsim 4 ko'paytirilgan chastota F sekundga teng bo'ladi. Ya'ni bu nima uchun? Bu 0 davr uchun vaqt 1 taqsim 4 ko'paytiruv F chastotaga teng bo'ladi. Shuning uchun oqimni o'rtacha o'zgarish tezligi 4FFM deb ataladi. EUK'ning o'rtacha qiymati har bir davrda F4FFM volga teng bo'ladi. Oqim sinusoidal o'zgarishi bilan har bir davrda induksiyalangan birlamchi va ikkilamchi cho'lg'am EUK'lar ham sinusoidal
hosil bo'ladi. Faqat bularni boshlanish chartadasi bir-biridan farq qilishi mumkin. Sinusoida shakli uchun shakl koeffitsienti effektiv qiymatni o'rtacha qiymatiga nisbatiga bog'liq. Bunda shakl koeffitsienti 1.11 deb olinadi. Xo'p, effekt qiymati bu yerda aytaylikki, shakl koeffitsientini o'rtacha qiymatga ko'paytmasin. Da hosil bo'ladi. Shunda elektr yurituvchi kuch har bir davr uchun 11.11 ko'paytirilgan 4F FM volt, ya'ni ushbu formulani maksimal holatda, ya'ni bu umumiy holatda maksimal holat uchun 4.144 F ko'paytirilgan FM volt hosil bo'ladi. Bu yerda biz ifodada ikkiga bo'lib olamiz. Birinchi holat uchun EUK va ikkinchi holat uchun EUK, ular bir-biridan farq qiladi. Ikkinchi cho'lg'amdagi induktsiya EUK qiymati ushbu holatda bo'ladigan bo'lsa, tenglamadagi mana shu 4-chi va 5-chi ifodalar ne bize mamlaka holatga quyidagicha keltirishimiz mumkin. Y1, Y2. Yani bu da N koeffitsientlari ham bir-biriga nisbatan nima nisbatan olinadi. Sochilish oqimini biz aytdik. Demak, umumiy magnit F0 hosil bo'lganda har bir o'ram atrofida sochilish oqimi hosil bo'ladi. Sochilish oqimi shu holat uchun, hozir biz salt yurish uchun bu zanjirni ko'rmaymiz, chunki bu zanjirda hech qanday jarayon bo'lmayapti. 0 ga teng hamma narsa. Asosan mana shu birlamchi o'ram cho'lg'amdagi biz fizik jarayonlarni ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerdagi sochilish oqimi F sigma 1 o'z yo'nalishida yo'lning katta qismini havo orqali bosib o'tadi. Havoning magnit qarshiligi ham bor. Bu magnit qarshiligi doimiy va po'latni magnit qarshiligidan bir necha barobar katta hisoblanadi. Po'latni o'tkazuvchi xususiyati bor, o'shaning uchun buni qarshiligi kamroq bo'ladi. Havoga tarqalayotganda nima? Havoning magnit maydon ta'sirlari kamayishi, qiymatini kamayishiga olib kelishi mumkin. Magnit oqim F sigma 1 va undan hosil bo'ladigan EUK qanday bo'ladi? Y sigma 1 hosil bo'ladi. Shunda tok I0 va EUK Y sigma 1 orasida proporsional koeffitsienti bo'lib, birlamchi cho'lg'amni sochilish induksiyasini qarshiligi X1 hisoblanadi. Shunda mana formulamiz hosil bo'ldi. Y mana shu cho'lg'am uchun Y sigma 1 EUK quyidagiga teng bo'ladi. Davom etamiz. Biz hozir salt yurish rejimini ko'ramiz. Demak, salt yurish rejimida transformatorda birlamchi cho'lg'amligiga berilgan kuchlanish U1, tak, undan hosil bo'lgan EUK Y1, tak, va bu ushbu cho'lg'am uchun o'z-o'zini induksiyalash da sodir bo'ladigan Y sigma 1 bular birlamchi cho'lg'amning aktiv qarshiligidagi kuchlanish tushishi I0 bilan E1 I0 ko'paytiruv R1 bilan tenglashadi. Ya'ni quyidagini hosil qiladi. Demak, bu yerda U1 hosil bo'lishida bizda potensiallarning farqi bu umumiy E1 F0 dan hosil bo'layotgan va ushbu cho'lg'amdagi o'z induksiya hodisasida hosil bo'layotgan EUK'ni yig'indisi va toklar bilan yuqorida aytib o'tganimizdek qarshiliklarga ko'paytmasi va umumiy yig'indisiga teng bo'larkan. Shunda Y sigma 1 ni
tenglamaga tenglamaga binoan tok i0 orqali ifoda etsak quyidagini hosil qilamiz. Demak, 15.4-inchi ifoda hosil bo'ladi. Yoki uni umumiy holatda bize reaktiv qarshilik deb olamiz. Chunki bu yerda induktivlik element ishlatilayotgani uchun reaktiv qarshilik hosil bo'ladi. Shunda biz z deb olamiz. Demak, z1 bilan ifodalasak, ushbu formula quyidagicha hosil bo'ladi. Z o'zini nimadan hosil qiladi? Nega biz buni qisqartirib yubordik? Chunki r1 qo'shuv g ko'paytirib x1 hosil qilgani uchun 15.4-inchi formulamiz quyidagi holatda qisqartma holatda ifodalasak bo'ladi. Xo'p, saat yurish rejimida i0 tokini ko'paytmasi z1 ga y1 dan sezilarli kichkina bo'lgani uchun u uncha hisobga olinmaydi va u1 quyidagiga teng deb hisoblanadi. Demak, bu ifoda bunda keltirilgan. Ya'ni shu ifodani biz agar sezilarli darajada hisobga olinmaydi desak, u1 ularni potensial farqi umumiy holatda EUK'ga 1 manfiy holatda kuchlanishga teng bo'lishini hosil qilamiz. Xo'p, ushbu tenglikda ushbu tenglikdan kelib chiqamiz. Shunda yuqoridagi ifodani hisobga olgan holda kuchlanish modeli bizda u1 taxminan y1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, demak ushbu formulani hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, EUK bizda o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek 4.144 ko'paytma koeffitsienti chastotaga, cho'lg'amlar o'ramiga va umumiy magnit oqimini ko'paytmalariga teng bo'lar ekan. Demak, y1 shu EUK'ni hosil qilishi kerak. Bunda magnit oqimini amplituda qiymati o'sha magnit oqim bo'yicha quyidagi formulani hosil qilamiz. Bu yerda bize F chiqarib oladigan bo'lsak, y1 taqsim 4.144 ko'paytirilgan F birlamchi cho'lg'amni ko'paytmasiga ularning o'zaro nisbatiga yoki taxminan mana mana shu ifodani hosil qilar ekanmiz. Demak, y1 bilan u1 hosil bo'lgan qiymat bir-biriga teng deb olsak, ifodadagi 15.7 formula ushbu formuladan bize asosiy magnet oqim F0 ni qiymatini magnit zanjiri RM ya'ni maksimal qarshilikka yanada bir tushunarli qilib aytsak, magnit o'tkazgichini kesim yuzasi bilan uzunligiga bog'liq emasligini ko'rishimiz mumkin. Shunda magnitlovchi tok hosil bo'ladi. Chunki 15.9 da 15.10 da bize F teng i0 ko'paytirilgan cho'lg'amlar soni W1 taqsim R hosil qilamiz. Demak, bu qarshiliklar yuqorida aytib o'tganimizdek turli xildagi qarshiliklar uchrashi va i0 umumiy magnit oqimi R maksimalga va W1 cho'lg'amlar nisbatiga teng bo'lishini kuzatamiz. Biz endi salt yurish asosiy parametrlarini ko'rib chiqdik. Demak, bu yerda xulosa qilib aytganda salt yurish magnet oqimi F0 ikkilamchi cho'lg'amlar bilan ilashadi. Ya'ni mana bu cho'lg'am bu cho'lg'amlar bilan, ya'ni bu cho'lg'amdan chiqib bu cho'lg'amlarda ilashadi. Unda EUK i y bir ko'rsatdik, y 2 hosil bo'ladi. Salt yurishda yuklama ulanmagani uchun i2 cho'lg'amdagi tok 0 ga teng bo'ladi
Bu EYÜK'e yegene ikilemci çoğandaki kuşanışı U 2-0 kuşanışı hem kuşanışı teyin buluşunu izahlasa bole. Hem de özelinden özeli çizim olmayla formalanıyor. Ki sağol ile bu zetsemiz. Ha? Endi transformatorning sal yurish diagrammasini ko'rib chiqamiz. Shuning uchun bizga ramkadagi vektor diagrammaga e'tiborimizni qaratishimiz kerak. O'zagidagi oqimni transformatorning birlamchi, ikkilamchi cho'lg'amlari uchun umumiy hisoblanadi. Shuning uchun vektor diagrammasining asosiy vektori deb qabul qilinadi ushbu holat. Salt yürüyüşte birlamchi cho'lg'am kichik qiymatlarda salt yürüyüş toki i0 ushbu i0 ga teng bo'ladi. Bu yerda agar isroflar nazarga olinmasa, ya'ni transformator ideal deb qabul qilinsa, birlamchi cho'lg'amda toza induktiv yuklama hosil bo'ladi. Shuning uchun tok I0 berilgan kuchlanish U1 berilgan kuchlanish U1dan 90 gradusda farq qiladi, ya'ni 90 gradus oldinda yuradi. Endi agar rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, rasmni 15.2-chi rasmni asida fazaviy diagrammalarni bir-biridan farqlar keltirilgan. Bu yerda isroflar hisobga olinmagan holatda qurilgan. Salt yurish toki I0 magnit oqimi Fni sodir etadi. Shunda ushbu oqim bilan bir fazada harakatlanadi. Ya'ni shu fazada nima qilinadi? Ikkalovi harakat qiladi. Demak, tok hosil bo'lsa, demak magnit umumiy F0 magnit oqimi ham hosil bo'ladi. Birlamchi induksiyalangan EUK E1 berilgan kuchlanish U1 ga nisbatan faza bo'yicha teskari yo'nalgan. Mana bu yerda ko'rsatilgan teskari yo'nalgan. Ya'ni u bulardan 90 gradusga farq qiladi. Diagrammada ko'rsatilgan faza bo'yicha umumiy holatda U0 mantiq V ketib qopti, bu U1. U1 bilan Y1 bir-biridan 180 gradusga farq qiladi. Lekin qiymat bo'yicha ular o'zaro teng bo'ladi. Ba'zi kuchlanish qiymati bo'yicha bular ma'bir teng bo'ladi. Biz buni yuqoridagi formulada ko'rsatib ketdik. U1 Y1 ga teng bo'ladi deb. Ikkilamchi induksiyalangan EUK Y2 transformatsiyalash koeffitsienti 2 ga 1 nisbat bo'lganda transformator uchun ushbu diagramma ko'rsatilgan. Demak, agar biz salt yurish bo'yicha ko'rib chiqotgan bo'lsak, yuklama ulanmagani uchun Y2 bilan Y1 nima? Yuklama bo'lmagani uchun bitta o'qda joylashgan bo'ladi. Bamta ham V2 emas, bu U2. Tezlik yanaqasi ketib qolibdi nimagadir. Xo'p, davom etamiz. B rasmda yuklamasiz real transformator uchun fazaviy diagramma keltirilgan. Bu yerda transformator magnit zanjiridagi tok I0 ombo. Hamma eshityaptimi meni? Keyin yana qayta ulanamiz. Xo'p, transformatordagi magnit zanjiridagi tok I0 oqib o'tgan elektr isroflari paydo bo'ladi. Shunda ushbu yo'qotishlar hisobga oladigan bo'lsak, salt yurish toki I0 ikkita tashkil etuvchi vektorlar yo'nalishida ifodalanadi. Ya'ni I0 I1. Agar bizga nima isroflarni
hisobga oladiganimizcha 90 metrda ham energiya yo'qotishli bo'ladi. Bu konstruksiyaga bog'liq bo'lishi mumkin. Buni imkoni yo'q. Agar ideal deb oladigan bo'lsak, EM bizda nima bu isrof vektori hosil bo'lmagan bo'lar. Ya'ni ko'rsatmagan bo'lar. Xo'p. Davom etamiz. Tokni magnetlovchi komponenti uni tashkil etuvchisi va u bilan magnet u bilan magnet oqimi bir fazada joylashganligi IC bir fazada joylashgan u bir bilan IC haqida gap ketyapti. O'zakdagi isroflar komponentini ya'ni ushbu tok gisterezisga va uyurma toklarga yo'qotishlarini belgilaydi. Shunda salt yurish toki I0 quyidagini hosil qiladi. Demak, ularni bir-birini yig'indisa, ildizostidan chiqarilgandagi qiymatiga teng bo'lar ekan. Bu yerda IM sinusoidal toklar uchun quyidagini hosil qiladi. IC salt yurish toki uchun kosinus burchagi ostida faza o'zgarishiga bog'liq bo'lar ekan. Bu yerda chastotaga bu yerda faza o'zgarishiga nima bog'liq bo'lar ekan. Amplitudamiz bir xil bo'ladi. I0 amplituda bir xil bo'ladi. Saat yurish uchun quvvat koeffitsienti quyidagiga teng bo'ladi. Demak, kosinus fi0 bu ya'ni IC toki bilan I0 tokini o'zaro nisbatiga olib keladi. Endi transformatorni yuklama ostidagi ishlashi qiymatini ko'rib chiqamiz. Bu yerda yana bir narsa aytish esimdan chiqdi. O'zakdagi umumiy yo'qotish, ya'ni o'sha po'latdagi yo'qotish, o'zak po'latdagi yo'qotish, u bir ko'paytiruv I1 kosinus faza boshlang'ich faza burchagiga ko'paytmasiga teng bo'lishi orqali aniqlanadi. 15.2 rasmda bir fazali transformatorni yuklama rejimidagi sxemasini ko'ramiz. Demak, o'tgan galdagi salt yurishini ko'rdik. Salt yurishi demak, yuklama ulanmagan, endi yuklama ulab turib, uni tekshiramiz. Tekshiriladi va uni nima asosiy tavsiflarini ko'rib chiqamiz. Bu yerda yuklama qarshiligini biz ZN deb oldik. Bu transformatorni ikkilamchi cho'lg'amidagi qisqichlarga ulangan I2 tok paydo bo'lishiga olib keladi. Bular faza bo'yicha bir-biridan farq qilgan uchun tok bu yerdan kirib chiqib ketsa, ikkinchi cho'lg'amda teskari faza burchagidagi tok hosil bo'ladi. Chastota saqlanib qoladi. Xo'p, bu yerda amplituda ham o'zgarishi mumkin. Agar o'ramlar soni bir xil bo'lsa, amplituda bir xil bo'ladi. Agar har xil bo'ladigan bo'lsa, har xil bo'ladi. Agar transformator to'g'ri ulangan bo'lsa elektr tokiga. Xo'p, davom etamiz. Shu bilan bitta vaqtda birlamchi cho'lg'amdagi tok I1 qiymatga erishilganda birlamchi cho'lg'amdagi magnet yurituvchi kuch hosil qilingan magnet o'tkazgichni magnet oqimi F1 hosil bo'ladi. Ya'ni I1 toki F sigma 1 ga teng bo'lish kerak uni qiymati. O'z induksiya hodisasida tok I2 ikkilamchi cho'lg'amdan oqib o'tayotgan ikkilamchi cho'lg'amni magnet maydonini hosil qiladi. Ya'ni o'zini xususiy F sigma 2 degan magnet o'z induksiya hodisasi natijasida F sigma 2 magnet maydonini hosil qiladi. Ikkilamchi cho'lg'amdagi oqim katta asosiy qismi transformator po'lat magnet o'tkazgichiga tutashgan bo'ladi hamda ikkilamchi va birlamchi cho'lg'amlar bilan bular ilishadi umumiy holatda. Demak, o'tgan gal biz birinchi cho'lg'amga nisbatan ko'rdik. Demak, ikkinchi cho'lg'amda xuddi shu hodisa faqat
ular degan magnit oqimini ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta soat sirkasiga teskari, bitta soat sirkasi tak soat sirkasiga teskari holatda bu yerda soat sirkasiga bir-biriga qarama-qarshi holatda yo'naltirilganini ko'rishimiz mumkin. Bu magnet oqimi yo'nalishlarini ko'rsatyapti bizga. Xo'p, ikkilamchi cho'lg'amning asosiy oqimi demak F2 deb qabul qilamiz. İkilamchi cho'lg'amning oqimini kichik qismi F sigma 2 faqat ikkilamchi cho'lg'am bilan birlashadi. F0 magnit miqdori F sigmani hosil qilish jarayonidir. Bu oqim demak birlamchi cho'lg'amni oqimi kabi o'zini yo'nalishida yo'lni katta qismini havo orqali bosib o'tishiga to'g'ri keladi. Ya'ni bu nima yana qarshilikka uchrayotganini ko'rish mumkin. Shuning uchun E2 unga proporsional bo'ladi. Tok E2 proporsional va oqim F sigma 2 sodir qilinganda ikkilamchi cho'lg'amda sochilish, ya'ni mana mana shu hodisa sochilish hodisasi deyiladi. Shunda sochilish hodisasidan elektron yurituvchi kuch Y sigma 2 quyidagiga teng. Ya'ni birlamchi cho'lg'amdagi bo'lgan ifodaga xuddi o'sha ifodani o'zi faqat ikkilamchi cho'lg'amga kattaliklari nisbatan olingan. Demak, bu yerda X2 ikkilamchi cho'lg'amdagi sochilish induktiv qarshiligini ko'rsatadi. İkilamchi cho'lg'amning magnet oqimi F2 Lenz qonuniga binoan EUK Y2 va tok E2 ni hosil qiladi. Shunda birlamchi cho'lg'amning magnet oqimi F ga F1 ga qarama-qarshi yo'nalgan hisoblanadi. F0 ga F sigma 2 demak qarama-qarshi yo'nalganligini izohlayapti. Transformator magnet oqimi F yuklama berilganda taxminan salt yurish uchun F0 magnet oqimiga teng bo'ladi. E2 toki o'zgarmaganda F umumiy oqim uchun amaldagi qiymat F barobar F1 bilan F2 ni yig'indisi taxminan mana mana shu hosil bo'ladigan umumiy magnet oqimi nima o'zgarmas holatda bo'lishi kerak ekan. Hurmatli talabalar, savolinglar. Yo'q. Bilami? Aha, fizikadan o'tganmiz. Voy, qaysi fandan o'tgansizlar? Erlanishdan oldin shu toplan almashtirish, kirkos formulalarga o'xshatgan-ku. Bu fan transformatorni sizlarga ko'p narsa ma'lum bo'ldi, chunki elektrotexnika fanidan turli xildagi RC, LC zanjirlarni ko'rgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Bu shu tenglamalarni sizlar misol tariqasida transformatorga ko'rib ketgan bo'lsangiz kerak, lekin bu zanjirni ko'rmagansiz. Bu zanjirni biz men именно shu fan nima deydi? Shu mavzu bo'yicha alohida qaro oldim. Albatta bu xorijiy davlatlarning adabiyoti foydalanib sizlarga tushuntirish uchun umumiy tushuncha bo'ladi. Xo'p, yana savollar bo'lsa marhamat. Aktiv bo'linglar. Savollar yo'qmi? Savollar bo'lmasa salomat bo'linglar. Xo'p, salomat.